Amir Temur mashhur 7 yillik yurishdan g'alaba bilan qaytib kelgach, o'z g'alabasining sharafiga katta ziyofat beradi. Sharafiddin Ali Yazdiyning yozishicha, mazkur sayil ziyofat asnosida o'zining 9 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan 5 nafar nabirasining unashtiruv to'yini ham qo'shib o'tkazadi. Ammo sohibqiron Amir Temur 7 yillik yurishdan qaytgach, hali xordiq chiqarib ulgurmasdanoq tarixda mashhur Xitoyga qarshi yurishga taraddudlandi. Shu o'rinda Amir Temur davlatining sharqning buyuk mamlakati Xitoy bilan munosabatlari to'g'risida ikki og'iz so'z. Tarixiy manbalarda keltirilgan ma'lumotlardan ko'rinishicha, ikki o'rtadagi munosabatlar sohibqiron davrida u qadar do'stona bo'lmagan. Bunga Xitoy davlati hukmdorlarining yuritgan buyuk davlatchilik siyosati sabab bo'lgan edi. Min imperatorlari Xitoyga qo'shni bo'lgan mamlakatlarni Xitoyga qara mamlakatlar, xalqini esa Xitoyning tab'alari deb hisoblar edilar. Amir Temurning elchilari va savdogarlari olib borgan sovg'a salomlarni esa o'lpon deb bilardilar. Temur ham Xitoy elchilari bilan shunga yarasha munosabatda bo'lardi. Klavixoning esdaliklarida bunday ma'lumotni uchratamiz. Xitoyda 1368-yili qo'zg'olon natijasida Yuan Mo'g'ul sulolasi tugatilib, yirik markazlashgan Min saltanati tashkil topdi. Min sulolasining hokimiyat tepasiga kelishi va uni mustahkamlash bilan bog'liq tadbirlar Xitoyning boshqa davlatlar, jumladan Amir Temur davlati bilan savdo elchilik aloqalarini to'xtatib qo'ydi. Shu sababdan 14. asr 2. yarmining dastlabki 2-10 yilligi davomida musulmon manbalarida ham, Xitoy manbalarida ham savdo elchilik aloqalari bo'lganligi qayd etilmagan. Mazkur munosabatlar Xitoyda Min sulolasining dastlabki hukmdori imperator Chizhu Yuanzhan hukmronligi vaqtiga to'g'ri keladi. O'sha davr Xitoy manbalaridan biri Min Shiluda Min sulolasi imperatorlari hukmronligi haqidagi haqqoniy xotiralarda 1389-1398 yillar mobaynida Xitoyga Amir Temur nomidan 9 marta elchi kelganligi qayd etilgan. Xitoydan o'z navbatida 1395 yilda Fu An boshchiligida Samarqandga Temur saroyiga elchilar yuborilgan. U Xitoydan qaytgan Amir Temur elchilari bilan yo'lga chiqqan edi. Bo'riboy Ahmedovning qayd etishicha, Hazrat Sohibqiron 1395 yili kelgan Xitoy elchilari An Chi Dao bilan Go Zini 2 yildan keyin 1397 yili qabul qildi. Mazkur elchilik Xitoyga 1405 yili qaytib borgan. Min sulolasining tarixida Xitoy elchilarining Samarqandda qariyib 10 yil qolib ketishiga o'lpon xususidagi tortishuvlarning cho'zilib ketganligi sabab qilib ko'rsatilgan. Akademik Bartoldning Amir Temur hamda Min sulolasining tarixiy manbalaridan olib bergan ma'lumotlariga qaraganda, 1387 yilda Amir Temur Mavlono Hofiz nomli kishini Xitoyga elchi qilib yuboradi. Xitoy imperatoriga elchi bilan birga 15 ta ot va 2 ta tuya jo'natgan. Shundan so'ng ot va tuyalar har yili jo'natib turilgan. 1392 yilda bir to'p mato ham qo'shib yuborilgan. Mazkur elchilar Xitoydan qaytayotganda, Xitoy imperatori sobiq Mo'g'ul sulolasi hukmronligi davrida Gansu viloyatida o'rnashib qolgan 1200 nafar musulmonni ham elchilarga qo'shib Samarqandga jo'natgan. 1394 yilda Amir Temur Xitoyga 200 ta ot jo'natgan. Yana manbada keltirilishicha, qaysi yilda ekanligi noma'lum. Temur tarafidan yuborilgan otlarning soni 1000 taga yetgan. Xitoy tomoni ham mazkur sovg'alar evaziga qimmatbaho toshlar, qog'oz pullar jo'natgan. Qanchalik to'g'ri? Xitoydan Temurga birinchi marta elchi 1395 yilda kelgan.
Elchilarning nomi An Chi Dao va Go Zi bo'lgan. Elchilar Samarqandga odatdagidek Qoshg'ar va Farg'ona orqali emas, balki Semirechi orqali kelishgan. Biroq mazkur elchilarga o'z vatanlariga qaytish faqatgina Amir Temur vafotidan so'ng nasib etgan. Fransuz tarixchisi Lucien Keren Sohibqiron va Xitoy imperatori o'rtasidagi kelishmovchiliklar sababini quyidagicha izohlaydi. 14-asrda ro'y bergan qo'zg'olon natijasida Chingizxoniylar Xitoydan quvildilar. Qo'zg'olon yetakchisi Ming Xuanwu taxtga o'tirdi va Movarounnahr hukmdori Amir Temurdan Pekin xoniga tegishli izzat-hurmatni endi o'ziga ko'rsatishni talab qildi. Imperator ikki elchisini bandi aylab va 1385-yili ozodlikka chiqarganidan so'ng Sohibqiron Xitoy imperatoriga har 2-3 yilda sovg'a berib turish odatidan voz kechish yo'lini axtara boshladi. Zero bu sovg'alar uzoq bir vassalning o'z xo'jasiga berib turadigan xirojiga o'xshardi. Biroq Xitoy imperatori o'rniga taxtga o'tirgan Yunglo ilgariga imperatorga ko'rsatiladigan iltifotni davom ettirib turishni hayosizlarcha talab qildi. Min Shiluda yozilishicha, Xitoy imperatori 1395-yili Fu'an boshchiligida Samarqandga Amir Temur huzuriga yana elchilar yuborgan va ular orqali imperator muhri bosilgan maxsus maktub ham yo'llagan. Fu'an boshchiligidagi elchilar Xitoydan 1395-yili yo'lga chiqqanligi to'g'risida Min Shiluda ham xabar bor. Ular Xitoydan qaytayotgan Amir Temur elchilariga hamroh bo'lganlar. Sharafiddin Ali Yazdiyning Zafarnoma asaridagi ma'lumotga ko'ra, mazkur elchilar 1397-yilning qishida Amir Temur Sirdaryo bo'yida Toshkent viloyatining Chinoz qishlog'ida qishlab turgan paytida o'sha yerga yetib borganlar. Asar muallifining guvohlik berishicha, Xitoy tomonidan Xitoy podshosining elchilari kelib, Sohibqiron huzurida bo'lgan, tortiqlar keltirgan, yaxshi qabul qilingan va qaytishga ruxsat so'ragan. Fu'anning ushbu safari to'g'risida dastlab nemis olimi Brett Schneider yozgani ma'lum. Uning ta'kidlashicha, elchilar 12 yil qolib ketganlar. Buning asosiy sababi Xitoy imperatori o'z maktubida Amir Temur yuborgan sovg'alarni o'lpon deb baholaganida bo'lib, bu haqda manbalarda aniq ko'rsatilgan. Masalan, Kastiliya qirolining elchisi Rui Gonsales de Clavijo o'zining kundaligida Xitoy podshosi Chayskanning boj talab qilib yuborgan elchilari deb yozgan. Xitoy solnomasi Min Shiluda ham Fu'an va boshqalar ushlab qolindi. O'lpon kelishi ham to'xtadi degan jumlani o'qishimiz mumkin. Agar biz Xitoy elchilarining ushlanib qolganligi to'g'risidagi ma'lumotni bilmaganimizda edi, deb yozadi Bartolt. U holda bu so'zlardan elchilar Xitoyga qaytib ketganlar degan fikr kelib chiqqan bo'lar edi. Amir Temurning g'azablangani asosli edi. Fu'an taqdim etgan va o'lpon so'ralgan maktub Xitoy imperatorining muhri bilan tasdiqlangan bo'lib, rasmiy hujjat sanalardi. Sharafiddin Ali Yazdiy zafarnomasida Xitoy imperatorining nomi To'ng'izxon deb aytilganining sababi ham ehtimol shundandir. Amir Temurning Xitoyga yurishining sabablaridan biri ham Xitoy imperatorining boj talab qilishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Elchilarning ushlab qolinishi albatta yaxshilikdan dalolat bermas edi. Xitoyda Mo'g'ul sulolasi hukmronligining tugatilishidan so'ng hokimiyatga Min sulolasining kelishi Xitoydagi musulmon aholisining ahvoli yomonlashuviga olib keldi. 1398-yilda Xitoy imperatorining buyrug'i bilan 100 ming musulmon fuqarosi qirib tashlanadi. Bu voqealardan Amir Temur bexabar bo'lgan deb bo'lmaydi. Chunki Sharafiddin Ali Yazdiy, Nizomiddin Shomiy va G'iyosiddin Alilarning yozishicha, 1398-yilda Amir Temur Xitoyga borib, butparastlarni qirib tashlashni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan edi. Amir Temur Xitoy imperatorining elchilarini ushlab qolgan bo'lsa ham, biroq ularning elchilik hurmatini saqlagan va o'zining buyuk hukmdor ekanligini ko'rsatish uchun elchilarga saltanatning uzoq go'shalarigacha borib ko'rishni buyurgan. Shu asnoda Fu'an boshchiligidagi elchilarni mamlakatning ko'pgina joylariga Movarounnahr
Xorazon, Eron zamin va boshqa joylarga olib borganlar. Undan tashqari Fu'an rasmiy qabul marosimlarida ham sohibqironning ayonlari qatorida o'tirgan. Rui Gonsales de Clavijo o'z kundaligida Samarqandda Amir Temur huzurida bo'lganida u yerda Xitoy elchilari o'tirgani haqida yozadi. Clavijo kelgan yili Samarqandga Xitoy imperatorining elchilari ham kelgan edilar. Ular o'lpon talab qilib kelgan ekanlar. Eshik og'aboshi boshqa mamlakat elchilarini, Ispaniya elchisini ham Xitoy elchisidan keyin o'tkazib qo'ygan ekan. Amir Temur buyurib, ularning o'rinlarini almashtirib qo'ygan.